o'zimizni zamonamizda o'zimizni yurtimizda bo'lgan bir voqeani aytib berib bir odam yetimlarga tegishli bo'lgan joyini o'zlashtirib o'zi uyiga o'sha yerga uy qurdi bu xabar yetib keldi unga bir necha nasihatlar qilindi birodar olloh sizga dunyo bergan mana bu joydan olsangiz ham bo'ladi bu yetim otasi ham o'lgan onasi ham o'lgan yetimlarni joyi bo'lmaydi lekin u haligi joyga baland qilib bir imorat qurdi yetimlar chinqirdi haligi joyda qavmu qarindoshlar -qar mahalla ko'ylarni gapi hammasi hech kimni gapini olmadi bittayu bitta bisoti farzandi yigirma yoshga kirgan farzandi uy qurilib endigina bir haftadan keyin to'y bo'ladigan arafada o'zini osdi dunyodan o'tdi ko'rdingizmi na otaga na onaga na u o'ylangan ko'zlangan farzandiga birovni haqqi birovni moli bo'lib ham yetimni haqqi u yerda soya soldimi xayru baraka bo'ldimi sakinat bo'ldimi nima ko'rdi endi hozir dod faryod qilyapti boshini devorga uryapti lekin u kech bo'ldi u oilani qiyomati chiqdi endi u tugadi unga imkoniyat berilgan edi ogohlantirilgan edi tushunchalar berilgan edi otaxonlarimiz tarafidan o'sha mahallani peshvolari tarafdan tushunchalar berilgan edi lekin ularni gavharini sindirdi ularni so'zlarini zoya qildi mana bu bugungi kunda hayotimizda mahallamizda bo'layotgan voqealardan biri edi